Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugun 3D formatda video montaj qilishni o'rgataman do'stlar. Videoni ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lishni, videoga like bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Ana, ketdik. Siz dizayner qidiryapsizmi? Videolaringiz uchun ajoyib bo'lgan previewlarni zakaz qilish uchun Shayxa Decisionga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Silka kommentariyada bo'ladi. Marketga kirib olamiz va Play Market Boys joyiga intro video deb yozamiz. Intro video. Ma bizni poiskda eng birinchi o'rinda chiqadi intro video maker. Bizda bu stanovka qilingan ichiga kirib olamiz mana. Kirib olib. Короче, вот там o'zingizga yoqqan bir animatsiyani tanlaysiz. Bu joydan men mana shu animatsiyani tanlayman. Nam masan bo'lsa. Mana text is Harry degan joyga o'zimizning nikimiz yoki ismimizni yozamiz. Masalan, men BERUNIY strim. Mana BERUNIY. Bu tagiga yoki o'zingiz taxallusi yo'q boshqa nima yozsangiz bo'ladi. Detail yozamiz. Hop. Mana plus ustidan bosib o'zingizni rasmingizni topishingiz kerak. Bosimni qo'yib olib do'stlar. Ey mana shu tam to'rt turchak, keyin mana bu ustidan bosamiz. Tumaloq shaklga keltirsak, normalni ko'rinadi. Mana do'stlar, tayyor videomiz. Mana xo'p ko'ramiz. Mana tayyor do'stlar, bo'shib. Endi bu yerdan export degan joyni bosib, exportni yana bitta bosamiz-da, o'zgina perduza ko'rsatib bo'ladi. Keyin save joyidan bitta bossanglar galereyangiz shunday tushadi do'stlar. Videomiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa videoga like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizga obuna qo'ying bundan-da yangi videolarni tomosha qilish uchun. Siz bilan BERUNIY stream kanali bo'ldi do'stlar. Ko'rishguncha xayr.